Hamma yoq ivirsib yotibdi. Nimaga buni yerini men yig'ishtirishim kerak kiyimlarini? Ovsinjon! Qarang. Mana bu yerda nima yotibdi? Qorani yig'ishtirmaysizmi? Nimaga siz yeringizni kiyimlarini men yig'ishtirishim kerak? Bular kezik qo'lmay jahl qilasiz. Tez yig'ishtirib oling iltimos. Nima qildi? Sen qil, men qil degan gap yo'q-ku. Yig'ishtirib qo'ysangiz ham bo'ladi-yu. Nimaga men yig'ishtirishim kerak? Feruzaxon, tez yig'ishtirib oling iltimos. Hozir qilib qo'ying, xo'pmi? Men ish buyurmay. Hozir eringizni men ish buyurmay, bilib-bilib ishimni qilaman. Feruzaxon, bu xo'jayiningizning kiyimlari. Siz yig'ishtirib olishingiz kerak. Men sizningizni qilmayman. Tushundingizmi gapimni? Men sizga aytdim, oxirgi marta men ish buyurmay. İşimi bilib-bilib qilaman. Boring o'z ishingizni qiling. Sen qil, men qil. Qilasan kerak bo'lsa. Yig'ishtirsang qo'ling sinadimi-da? Ha, Ovsinjon, bezirib o'tib ketyapsiz. Nima qilay, Ovsinjon? Men plisos qo'yman, siz pollarni artib changlarni artib oling. Nimaga men og'ir ish qilishim kerak? Uy ishida og'ir yengili bo'lmaydi. Pollar bilan changlarni artib oling. Agar siz oldinroq plisos qilganingizda men artgan bo'lardim. Hozir mashinani qilib qo'ysam, baqir chaqiringiz tinadimi? Tinadi. Bilib-bilib ishingiz qilganingizda shu gaplarni men aytib o'tirmasdim. Tez pollarni chiqing. Siz shuna plisos qilib oling, keyin o'zim bilib-bilib qilib qo'yaman. Bo'ladimi? Bo'ladi, boring. Bo'ldi. Tez-tez ishlaringizni qiling. Biz shunday jonimga ketdi. Beparvosat, parvosat ishlaning. Etmasang qilmaydi. Shunaqa ham bo'ladimi qizim? Bu mening xo'jayinimda, menga ish buyuradi. Sen qilishing kerak deydi. Hali xo'jayinim deb dabdarasini chiqartirmasam bo'ladi. Nima yunaqa bo'ldi? Nimaga men hayotim bunaqa bo'ldi? Qatta xato qilyapman. Ovsinjon? Ola bey. Kech bo'lib ketdi-yu, ovqat qilmabsiz? Nimadir mazam bo'lmay ketyapti. O'z qilib qo'yib qoling, men ertaga qilaman. Kecha ham ovqat qildim. Kecha ham sizni o'tgan kuni ham mazangiz bo'lmayapti dedi. Unda ham men qildim ovqatni. Siz o'zingiz yaxshi bo'lasizmi? Hay, bir marta ovqat qilib qo'ysangizmi bo'ladi. Shuncha ish qilyapman-ku. Kecha ham men qildim, bugun ham men qilaman. O'tgan kuni ham sizning mazangiz yo'q edi. Uf, nima qipti? Bir kun qilsangiz o'lib qolmaysiz-ku. Yo, men ko'lib qolmayman. Lekin siz bugun sizga aliz-da, Ovsinjon, qilib qo'ying, xo'pmi? Bir gal qilsangiz, hech nima qilmasdi. Menga qarang, kecha men qildim. Bugun ovqat qilib qo'ysangiz, chaqirsangiz, mullakalaringiz bilan maza qilib ovqatlanib olamiz, xo'pmi? Biz. Ovsinjon. Nima? Xalaqit qilib qo'ymadimmi? Yo'q, xalaqit qilib qo'ymadingiz. Nima, yordamlashgan ekansizmi? Gapim bo'lmay turing. Kartoshkani maydaroq to'g'rab qilarsiz demoqchi edim. Qilmaganingizga yarasha, aralashmay. O'zim bilaman nima qilish. Borib damingizni oling. Rahmat, kattakon. Shu damim bo'lgan ketmoqchi edim. Uke, okay. Uke. Ahvollaring yaxshimi? Ha, rahmat. Ishlaring qalay? Rahmat, yuribmiz. Yaxshimi? O'zingiz qanaqasiz? Ha, xudoga shukr. Sekin-sekin. Omon bo'lsa. Ha, bo'lib turibdi. Nima yangiliklar keldi?
Endi men bo'lardi uka. Is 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 bilasan ko. İşten bo'shamaydigan odam ustas. Ha, ich. Rahmat. Shu bir tobog'a chiqib kelmaymizmi oilaviy hammamiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom, kelinglar. Hop hop. Hayollarimizni olib bir alam kelmaymizmi tog'iga nima deysan? Yaxshi bo'lardi. Shukrlar. Bo'lmasa ham kelayotgan haftaga belgilaymiz, o'qdimi? Sindan javob olib turgan, hop. Ishxonadan. Yaman o'zim gaplashaymi xo'jayinim bilan? Yo'q, ko'ramiz. İnşallah borib kelishga harakat qilamiz. Nima yadir shu boshim qattiq og'riyapti 2-3 kundan beri. Mayli bo'lmasa, ishingizni gaplashing, chiqib kelamiz aylanib bir. Ish o'zimni qo'limda ku. Ali. Ali, uka. Xullas. Kelin. Ko'cha ushatib tur, kelin, onasi. Xullas, mamam kelayotgan yakshanba toqqa boramiz, o'pdimi? Aylanib kelamiz. O, yaxshi bo'lar ekan-da. Xudo xolasa. Bismillah. Olinglar. Ol. Onasi. Nima choy o'rniga bor ko'k choy damlagan, davlan ham oshib ketdimi deyman. Men o'zim bilan damlaganman. Kelinlariz ajoyib deydi. Ha, endi nima deysan? Nima etamlayman dedim o'sa. Nima etamlayman dedim o'sa. Keling, keling, o'tsinjon. Je choy damlayman deb to'polon qilyapsiz. Oling, choy damlang. Men damlagan chiqmadim. Ha, damlaganingiz olib ketmoqchimi? Oy, qarang-a, yoqmay qolsin, tayyor bo'ling. Damla bering, olib ketardim. Damli. Dara olib kirarsiz. Biz. Chiqding ulik kimlar? Desa. Qachon endi biz ham o'zimiz odamga o'xshab yashaymiz. O'zi nima qarang bitta ish qilmaydi. Kichkina bo'lib turib gap qaytargani gap qaytargan. Yo'q. Bitti iş kimiydi? Fakat gene şu buyuruş kere, etiş kere, etken işinizi kıladı. Uşanday minti yapı yapıradı. Bu kotta kelin, okmandan kottalı, az gene hürmat kılıydı ya narsanı bilmiydi. Ota ona terbiyeni verme gen. Sen hürmat kımı yaptın mı olsun? Umar hürmat kımıydı bana. Bu değil mi? Oğuzum mükemmelen yapılası koyar. Ey kaç oyun geçeyim, aşağı kol derşeyimiz. Eti? Ya ne oluyorsun? Hatta hamasi yakışı bu. Hamasi yakışı, lakin kelin beparosat. Hal ne kırsam gerek? Ülkemi ajrashtirvorsam gerek misin? Ajrashtirvoring demeyem mi? Borib gaplashing deyapman. Gaplashaman deyapman ku. Yo, befarosat. Hurmatsiz. Hurmat qilishni bilmaydi. Kattani na kattani biladi, na kichkinani biladi. Bitta ish buyursang, bezdiray basharingizga qarab turadi. Menga mana shunaqa qilib gapiradi. Boring qilib oling, boring qilib oling deb. Ish qilasanmi? Ha, hamma ishlarni men qilaman. Hol, ertalab oxlay turaman. Xonalarni pilosos qilaman, idishlarni yuvaman, choy tayyorlayman, bolalarni maktabga, bog'chaga jo'nataman, pollarni artaman, changlarni artaman, kun davomida ta'm yuvaman. U faqat yotibdimi? Yotmayapti. Bu yoqqa chiqib ozgina ish qilgandek bo'ladi, bu yoqqa chiqib ozgina ish qilgandek bo'ladi. Asosiy ishi dam olish. U bu narsani sen bir pasda manzam yuvaman, charchaganman deydi. Nima siz kichkina kelin qul kelinman deydi. Kichkina bo'lsa o'ziga, biz ham qilganmiz. Qayna qaynatani xizmatini qilganmiz. Ojon bilan Andijon tahana biz bilan yashashmaydi. Yaxshi ish qilmayapti ekan-da, lekin borib. O'pti san siqilmagan bo'ptimi? Men o'zim gaplashib qo'yaman ukam bilan. Nima o'zi biz bilan yashayapmiz? Endi yashaymiz-da, o'zi bittadan ukam bo'lsa, voy. Bo'ldi, men o'zim gaplashaman deyapman. Yig'ishtirib oladi. Hozir gaplashing. Nima tushunmadim men bu qanaqaga bor ukamni xotiniga. Hozir gaplashaman o'zim. Ha, onasi. Shotdamisan? Yana nima bo'ldi? Qovoqingizdan qor yog'yapti. Menga qaray, qachon odamga o'xshab yashaymiz? Yana nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qachon odamga o'xshab yashaymiz deyapman? Nimaga men sizning akangizning xotinining kiyimlarini yuvishim kerak? Bolalarga qarashim kerak, pora artishim kerak, ovqat qilishim kerak. Qachongacha? Mashhurlikka kelganman bu uyga.
kottan çıkıp gitsin. Bizdeki komiydi mi? Kaçan mı adam yokşar yaşayma? Hop, ne kıldıysa seni de? Ne yetime yaptı seni? Siz bilmişsiniz onu. Siz ketesine beni kıyınıydı, beni gazo beredi. Polartin, kriyvin, unukulin, bunukulin. Bitti kime gençin fakat akizi kırlarını yuş kaldı. Bu oldu. Hop, ne dediysen hazır mıyım? Çıkıp gitsin uyudan. Ben akemmele gepleşemem ben o zaman. Boplamasam mı sen lan hal? Ake. Be. Ne be ake? Ayalarımız özleri geliş varışadı. Sen bilen var yüz kurmaz bu geçişimiz gereğmez. Doğru et ase ake. Ayalarımızın geliş mi uçuluginde bize ne hem ortamızda soğuk uçuluk çöp kalışı şartı nasıl ake?